Şehrimiz obodligi, ko'chalarning ozodaligi, atrofimizning chiroy ochib borayotgani, obodonlashtirish tizimida faoliyat olib borayotgan mehnatkash va shu bilan birgalikda ishidan faxrlanadigan insonlar sabablidir. Albatta. Xo'sh, ushbu tizimdagi islohotlar olib borilayotgan ishlar qay darajada? Ular uchun yetarlicha sharoitlar yaratilganmi? Muxbirimiz tayyorlagan reportaj aynan shu mavzuda. Har kuni tong sahardan ob-havoning sovug'ida ham, issig'ida ham shahrimiz obodligi uchun tinimsiz mehnat qilib kelayotgan kasb egalari bu obodonlashtirish boshqarmasi xodimlaridir. Ba'zida esa ularning mehnati ko'rinib, o'zlari esa e'tibordan chetda qolayotgandek ko'rinadi. Ular nafaqat ko'chalar, jamoat joylari ozodaligi, balki ko'p qavatli uylar oldida to'planib qolgan chiqindilarni tozalashadi. Oladigan oylik maoshlari esa dunyo emas. Shu bilan birga ular uchun yetarli sharoitlar yaratilganmi degan savollar tug'ilishi ham tabiiy. Aslida ham shundaymi? Bugun ular nimadan norozi? Obodonlashtirish xodimlari esa muammolar haqida gapirishlarini, faqat yuzlarini ko'rsatmasliklarini so'rashdi. Sharoitimiz o'rtacha unaqacha, yaxshi ham deb bo'lmaydi, yomon ham deb bo'lmaydi. Yaxshilanish uchun xohlaymiz. Sharoit qilib berishini so'raymiz biz ham. Yaxshi xonalarda o'tirib, ovqatlanib, choy ichib, mehnatga chiqib ketishni xohlaymiz. Shkaflar yo'q, kiyimlarimizni masalan yechib, ilib qo'yishga yorug' ozoda emas. Endi podvalda endi unaqa narsa ham bo'lmaydi, yorug'lik yo'q. Stol-stullar o'zimiz sharoit qilib olganmiz, stol-stullarni qo'yib. Shu bizga hozir eng qiynayotgan narsa hojatxonada. Endi ko'chada yurgan odamga bu tirik jonimiz, issiq jon, kerakli narsa. Yonimizdagi do'konga boramiz, iltimos qilib, yaxshi ular anaqa qo'yishadi. Agar qo'yishmay qolishsa, undan yomoni yo'q, qiynalib qolyapmiz. Yuqorida aytilgan fikrlar kecha yoki bugun paydo bo'lgan muammo emas, lekin haligacha yechim ham topilmagan. Mutasaddilarning bunga munosabati qanday? Ularning rejasida yechim bo'la oladigan takliflar bormi? Loyiha ishlab chiqildi 2022-yil. Olmazor tumaniga 20 ta, Shahantohurga 22 ta, Uchtepaga 14 ta, Chilonzorga 22 ta, Yangi Hayotga 12 ta, Bektemirga 8 ta, Sergeliga 24 ta, Yashnobodga 14 ta shu ishchi xodimlarni sonidan kelib chiqib bularga shuncha konteyner qo'yib beramiz deb loyiha ishlab chiqdi. Xudo xolasa buni mutasaddilar tasdiqlashsa, pul ajratsa, ishni boshlaymiz, qo'yib beramiz xudo xolasa. Qalbi ham o'zlari obod va ko'rkam qilgan manzillar kabi go'zal bo'lgan obodonlashtirish boshqarmasi xodimlarini, ayrim yurtdoshlarimizning ularga bo'lgan munosabati hamda yurtdoshlarimizning o'zlari olib yurgan chiqindilarni tegishli joyga emas, balki duch kelgan joylarga tashlab ketish holatlari ularni birozgina ranjitmoqda. Haqoratlashadi ko'proqlar, mana mensimaganday qilib buna gapirishadi. Aholiga insof bersin, chiqindilarni joyiga qutilarga tashlashni iltimos qilamiz. Nonlar ham musorda yotibdi-da, ularni terib olamiz. Musorlar ham etga betga tashib ketadi, endi olib tozalab olamiz. Ishimiz shu. Insof bersin aholiga. Yaxshi bo'lib qolar, shuni aytaversak, bir kun tarbiyaga tushib qolar. Bizni tozalab ketgandan keyin musor tashlamaslikni harakatini qilishsin deyman. Hamma yoqqa hozir musor tashlaydigan idishlar qo'yib qo'yilgan. O'shatlarga obod tashlasa, o'zligiga ham yaxshi, hamma yoq obod, chiroyli bo'ladi. Bizdan keyin mana shu tozalashlaringizga olyapsizlar deb deyishadi. O'shanda biz ham ozgina xafa bo'lamiz, anglaymiz. Shuningdek, o'rganishlarimiz natijasida hech bo'lmaganda Yunusobod va Bektemir tumani obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari uchun o'rnatilgan vagonlarda ayol va erkaklarga alohida xonalar, ovqat qilish va isitishga gaz plitalari hamda kiyim ilgichlar ajratilganligining guvohi bo'ldik. Mutasaddilar tomonidan shu kabi sharoitlar qolgan tumanlarda ishlovchi xodimlar uchun ham tez orada yaratilib berilishiga va ba'zi yurtdoshlarimizning esa inson mehnatini qadrlashiga umid qilib qolamiz. Sojida Shernayeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.